assalomu alaykum do'stlar yaxshimisizlar oziq ovqatlar allohning bizga bergan ne'matlari hisoblanadi yeb ichish bo'lmasa kun kechira olmaymiz yeb ichmasak hayotimiz xavf ostida qoladi dinimiz bizga yeb ichishda amal qilishimiz kerak bo'lgan bir qancha odoblarni o'rgatgan bugun sizlarga shular haqida gapirib beraman deb keldim yeb ichish odoblaridan biri taom yoki ichimliklarni yomonlamaslikdir yoqtirganimizni yeymiz ichamiz yoqtirmaganimizning esa aybini axtarmaymiz tanovul paytida isrof qilmasligimiz kerak chunki alloh taolo isrof qilishdan qaytargan <tuhlar> yenglar ichinglar ammo isrof qilmanglar albatta u alloh isrofgarlarni yomon ko'radi arof surasi o'ttiz birinchi oyat issiq ovqat yoki choyni puflamaslik kerak yaxshisi sovuguncha kutib turishimiz lozim nimadir suyuqlik ichar ekanmiz ichib turgan idishda nafasimiz qaytmasligi kerak yeyish yoki ichishdan oldin albatta bismillah deb shu duo bilan boshlaymiz allohim taomimizni barakali qil va bundan ham yaxshisini ber sut ichishdan oldin esa quyidagicha duo qilamiz allohuallohim buni bizga barakali qil va ziyoda ayla bismillah deyish tanovul payti esimizga tushib qolsa bismillahi avvalahu axira deymiz o'ng qo'limiz bilan yeymiz ichamiz taomning o'rtasiga yoki boshqaning oldiga qo'l uzatmaymiz idishning o'z oldimizdagi qismidan yeymiz to'kilgan ushoqlar toza bo'lsa ularni ham terib yeb qo'yamiz suv ichganimizda esa bir ko'tarishda işte, hammasini ichib qo'ymay ikkiga yoki uchga bo'lib ichamiz ovqatlanib bo'lganimizdan keyin alhamdulillah deymiz bizga taom taom tayyorlab berganlarning haqqiga duo qilishni ham unutmaylik